kuni kecha tanqidiy ruhda o'tkazilgan video selektordan so'ng barcha mutasaddi tashkilotlar harakatga tushib qoldi. Ayni vaqtda Chilonzor va Uchtepa tumanlarida mazkur masalalarni yechimini topish uchun shtab tashkil qilingan va ayni hozir biz Chilonzor tumanining 12-chi dahasidamiz. Bu yerda 3 kundan beri aholi elektr energiyasiz qolgan va bu yerga yangi transformator o'rnatish jarayoni ketmoqda. Ayta olasizmi qachondan beri elektr energiyasi yo'q? 2 kundan beri yo'q. 2 kundan beri yo'q. Chaqaloqim bor meni, uyimiz muzlab qolgan, na toplina bor, na svet bor, na gaz, issiq suv ham yo'q, muzday suv. Bir chiqib bir o'chyapti shunaqa. Sharoit yaxshi emas hozir. Elektr 2 kundan beri shunda yo'qmi? 2 kundan beri yo'q svet. Kecha yonni, lekin yana o'chdi-da. 1-2 soat yonib yana o'chib qoldi. Ataga 2 kundan beri yo'q-da. Bir haftadan beri o'zi o'chib o'ynaydi. 2 kunmi men bo'lmadi svet. Shunaqa. Gaz bo'lganda-chi, bunaqangi svetimiz otvarmas edi. Gaz yo'qligini hamma pechkani qo'ygan, atopleniya bo'lmaguncha pechkani qo'ygan, elektr pechka. O'shaning uchun zagruzka bo'lib ketdi. Bu 30 yildan oshib ketgan, bu anaqa 70 yildan nechinchi yilda qurilgan, 66 yilda qurilgan uylar bular. 66 yilda qurilgan hech narsasi almashtirilmagan-ku. Turbalarni o'zimizning kuchimiz bilan almashtirib olganmiz, ya'ni podvaldagi turbalarni. Boshqa narsani biz qilolmaymiz, shaxtadagilar istayaklar ana qilish kerak. Men bu kanalizatsiyadan turbalar almashtirish kerak. Yorilib. Atopleniya. Svet qachon o'chdi? Oy, svet kunda o'chadi. Mana kecha kechki payt svet keldim, uydagilarim, qizlarim telefon qilishdi. Ha, svet bor dedim. Svet bor dedim, yarim soatdan keyin o'chdi. 2 soat, 3 soat yonadi, shu bilan o'chadi yana. 2 soat, 3 soat yonadi. Kecha kechasi soat 2 da kelgan. Shu soat 8 da o'chgan, kechasi 2 da keldi. Undan keyin yana hozir mana soat 1 bo'lmasa yana o'chdi kunduz kuni. Shu bilan mana hali shu paytgacha mana yaxshi quyoshli kun bo'lib turibdi. Bemalol isinmayapmiz. Derazani ochib qo'y pardasini, obtudan isinib o'tiribmiz. Boshqa iloji yo'q. Svet avariyani o'chyapti, to'g'ri, svet o'chishini biz tushunyapmiz. Nima sabab o'chayotgan? Sabr qilamiz, 7 soat, 8 ga 8 soatgacha kutyapmiz. Lekin atopleniya bo'lmaguncha bu svet yonmayapti, tushunyapsizmi? Uyimizni qanaqa qilamiz? Qatta bo'ldi. Xuddisiz og'izdan tutun chiqadi yotadigan uyimizda. 5 qavat ko'rpada, haqiqatda bu erta emas. 5 qavat ko'rpada bolalarni ichiga kirgizib, yuzingizni bekitib, mana shunaqada yotibamiz. Qanaqa hayot bu? Qani eting? Kiyimni masalan ko'chaga bir qavatini yechib chiqdim hozir. Odamlar xor bo'lib ketdi. Haqiqatda xor bo'lib ketdi. Endi anomal sovuqni inobatga olgan holda transformatorlar zo'riqishi o'zida ishlab tura olmayapti. Shuning hisobiga shikastlanishli bo'lib turibdi. Hozirgi kunda Toshkent shahar elektr tarmoqlari korxonalari mutasaddi rahbarlari tunu kun xalq xizmatidamiz, ishlab charchamaymiz. Nasib qilgancha oxirga yetkazib ta'mirlashlarni davom ettiramiz. Mana shu hududiy elektr tarmoqlari maskanida call centerga qo'ng'iroq qilganimizda dispetcherlik maskaniga aytyapsiz-da, umuman bog'lanish imkoni bo'lmayapti. Mazkur masalani qanday izoh berasiz? Endi bu holat yuzasidan hozir anomal sovuq hisobiga aholini aksariyat qismida elektr energiyasi qolganligi sababli qo'ng'iroqlar juda ham ko'payib ketganligi sababli uchish imkoniyatlari juda ham qiyinchilik biroz tug'dirmoqda. Lekin bir uzoq 2 kun ichida bu masalaga yechim qilinadi. Umuman
masala bu hammasi bartaraf qilinadi avariya holatlar. Xalqimiz bejizga qishning g'amini yozda yeyish kerak deya takror va takror ta'kidlamagan. Mana shu kabi muammolar kelib chiqishini avvaldan bilmagan bo'lsak ham baribir qishga taraddud ko'rib qo'yishning ayni vaqti edi. Mutasaddi rahbarlar ham o'zgardi, sohada yangiliklar va aholining qiynab kelayotgan muammolar yechimini kutishini barcha mutasaddilardan kutib qolamiz. Salomat bo'ling.